Esselamu aleyküm kadirli talebeler. Bugün Ali Matematik Assalamu alaikum. Fanı'dan maruza meşgulatı bulup ötedi. Demek kadirli talebeler birinci maruzamız Oliy Matematikadan. Shuning uchun barchangizni talabalik baxtiga muyassar, musharraf bo'lganingiz bilan tabriklayman, omad tilayman. Mana shu ilmni yo'llarida, so'qmoqlarida qiyinchiliklarga bardosh mardonavor bardosh berib, o'sha o'ylagan niyatingizga amalga oshishda hammangizga omad tilayman. Mana hozir faol ketyapti jarayon, ya'ni davramizga talabalar kelib qo'shilyapti. Xo'p, tushunishimiz kerak, demak TLT 5 va 6 guruhlar uchun, demak oliy matematikadan ma'ruza mashg'uloti. Qadrli talabalar, demak hozir ma'ruzamizni boshlab davom ettirib ketaveramiz. Keyin tashkiliy masalalar, tashkiliy savollar bo'lsa, demak darsni nihoyasida ular to'g'risida gaplashamiz. Xo'p. Bugungi mavzumuzni sizlarga e'lon qilaman. Bugungi mavzumuzni e'lon qilaman. Xo'p. Bugungi mavzumuz determinantlar, asosiy tushuncha va ta'riflar. Determinantlarning xossalari, determinantlarni hisoblash. Beni mi kurmuyorsun? Kadri talebeler, mani tovuşum eşitli yaptı mı? Ha, eşitli yaptı. Ha, eşitli yaptı. Eşitli yaptı da yaptı da. Matın kurunu yaptı mı matın? Selamun aleyküm. Ha, kurunu yaptı. Matn ko'rinib yaptı, değil mi? Ben tomonidan, valaykum assalom. Ben tomonidan demek hamma narsa demek yeterli. To'g'ri, muammolar yo'q. Endi ba'zilarda ba'zan o'sha internet tufayli vaqtinchalik noqulayliklar bo'lsa, ular bartaraf etiladi. Yo'l-yo'lda bartaraf etaveradi, davom ettiraveramiz. Xo'p, demak, bugungi mavzumizga o'tamiz. Dars rejasi bilan mana tanishib chiqinglar. Demak, asosan ikkinchi va uchinchi tartib determinantlar to'g'risida bugun gaplashamiz. Ularni asosiy xossalarini ko'ramiz. Keyin hisoblash usullarini ko'rib chiqamiz hamda nth tartib determinantlarini hisoblash va ular to'g'risida fikrlar beramiz. Qadrli talabalar, o'sha mikrofonlarni o'chirib qo'ysalaring kirgandan keyin o'zaro tashqaridagi gaplar mana bu darsimizga xalaqit bermasin. Xo'p, demak, asosiy tushuncha va ta'riflarga o'tamiz. Demek birinci tarif. To'rtta sondan tashkil topgan ve qandaydir son qiymatga ega bo'lgan mana bu yoki mana bu ko'rinishdagi ifodaga ikkinchi tartib determinant deb ataladi. Qaytaraman. To'rtta sondan tashkil topgan ve qandaydir son qiymatga ega bo'lgan mana bu ko'rinish yoki mana bu ko'rinishdagi ifodaga ikkinchi tartibli determinant deb ataladi. Bu tarif yagona tarif emas, boshqa tarif ham beriladi. Masalan, mana shu ikkinchi tartibli determinant deganda o'sha to'rtta sondan iborat bo'lib, mana bunday ko'rinishda bo'lib, shu bilan son qiymati mana bu formula yordamida, ya'ni mana shu ifoda yordamida aniqlanuvchi songa ham ikkinchi tartibli determinant deyiladi degan tariflar bor. Ikkalasi ham o'ylaymanki ekvivalent, to'g'ri. Ya'ni
Mana bu tarif nimasi qulay? Bu tarifda ikkinchi tarafni determinantni hisoblash formulasi hisoblash yo'li ham ko'rsatib ketilyapti. Tarifning ichida o'tiribdi. Men o'ylayman shu tarif to'g'riroq. Ya'ni 4 ta elementdan tashkil topgan, ko'rinishi mana shunday bo'lgan va son qiymati mana bu formula bilan toplangan ifodaga ikkinchi tarafni determinant deb ataladi. Albatta endi bu tariflar sizlarga mo'jallangan bo'lib, mana shu talabalarga mo'jallangan bo'lib, bir xil vaqtda juda qat'iy bo'lmasligi mumkin matematik jihatdan. Lekin amaliy jihatdan tushunarli va o'sha bizni ishlash mamizga mos bo'ladi. Mos bo'ladi. Ishlash tarzimizga mos bo'ladi. Endi shu yerda bitta narsaga e'tibor berib ketish kerak. Biz tarifda 4 ta son deb aytib ketdik. Shu yerda har doim ham determinantni hadlari yoki elementlari sonlardan tashkil topmasligi mumkin. U funksiyalardan iborat bo'lishi mumkin. Boshqa bir belgilardan, boshqa bir simvollardan tashkil topgan ham bo'lishi mumkin. Lekin u ikkinchi tarafda determinant deb ataladigan bo'lsa, uni hisoblash qoidasi mana shu formula bilan beriladi. Bunga hozir to'xtayman, lekin ta'rif mana shunaqa tushunish kerak. Endi bu yerda mana A, B, C, D lar determinantni elementlari yoki hadlari deyiladi. Mana bu yerda endi A1 1, A1 2, A2 1, A2 2 2. Mana bu yozuvni qulayligi shundan iboratki, mana bu yozuvni determinant yozuvi qulayligi shundan iboratki, bu yerdagi indeksdagi quyi indeksdagi ikkita son nomerlar. Bu o'sha elementni qaysi satr va qaysi ustunda joylashganligini ko'rsatib turadi. Demak, ikkinchi tartibli determinantda ikkita satr elementlari bor mana. Birinchi satr, ikkinchi satr. Va ikkinchi ikkita ustun bor, birinchi ustun, ikkinchi ustun. Mana shu indekslar, quyi indekslar ishlatgan paytimizda qulayligi shuki, bu indekslarning birinchisi o'sha element qaysi satrda joylashganligini ko'rsatadi. Ikkinchi element qaysi ustunda joylashganligini ko'rsatadi. Masalan, mana A201. Demak, bu element ikkinchi satr birinchi ustunda joylashgan. Bu shu tomondan qulay. Endi asosiy o'sha ta'rifga ham kirgan joyi bor, ya'ni determinantni qiymati qanday hisoblanadi? Deb determinantni qiymatini hisoblash uchun mana bu formula berilyapti. Mana e'tibor bersangiz, a ko'paytiruv d minus b ko'paytiruv s. Mana shu yerda yoki mana bu variantimizda a 1 1 ko'paytiruv a 2 2 minus a 2 1 ko'paytiruv a 1 2. Endi mana shu yerda shunga qo'shimcha yana bir iboralar tushunchalar kiritamiz. Demak, mana bular determinant elementlari bo'lsa, mana bu a va d, a va d. Bu bosh diagonal elementlari deyiladi. A va d yoki mana bu bosh diagonal elementlar. Bunisi esa b va s. Bu yordamchi diagonal elementlari. Demak, ikkinchi tartibli determinant qiymatini hisoblash uchun nima qilish kerak ekan? Bosh diagonal elementlarni bir-biriga ko'paytirish kerak ekan. Keyin bu ko'paytmadan o'sha yordamchi diagonal ni tashkil qiluvchi elementlarni ko'paytmasini ayirib qo'yish kerak ekan. Ya'ni bu yerda xossa eslab qolish juda oson. Ikkinchi tartibli determinantda eslab qolish bo'yicha muammo bo'lmaydi. Talabalarda aksariyat bo'lmaydi. Demak, bu yerda ham mana asosiy diagonal bosh yoki asosiy diagonal ko'paytirib elementlarni minus mana bu yordamchi diagonal elementlari. Misollarga e'tibor beraylik. Mana misol sifatida mana birinchi satrda 1 va 3, ikkinchi satrda 3 va 12 berilgan. Demak, bu yerda satr 2 ta 1 va 3 va 3 va 12. Ustun ham 2 ta 1 va 3 va 3 va 12. Endi buni hisoblash uchun nima qilish kerak? Albatta, mana bundan ko'paytirsak 12 chiqadi, buni ko'paytirsak 9 minus 1 3 kelib chiqyapti. Ikkinchi misol haligi aytgan fikrimni tasdiqlaydi. Ya'ni har doim ham determinant elementlari sifatida sonlar olinmaydi. Sonlar olinmaydi. Balki masalan mana bunga o'xshab funksiyalar, trigonometrik funksiyalar olinishi mumkin. Birinchi satrda cosinus fi sinus fi, ikkinchida minus sinus fi cosinus fi. Qoida bo'yicha hisoblaydigan bo'lsak, bu holatda cosinus kvadrat minus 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 sinus fi ko'paytiruv sinus fi. Hadni oldida minus bor, lekin bu hadni tarkibida ham minus bor. Shuning hisobiga bu plus bo'lib ketadi. Demak, cosinus kvadrat plus sinus kvadrat bu birga tengligi trigonometriyadan bizga ma'lum. Hop.
Üçüncü misalga qarasiz. Üçüncü misal şu bilen etibarga malik ki dva uçasniki padnyali ruku dipti, kol ko'tarishdi. Savollaring var mı? Talabalar? Ha, biror joyga tushib ketgan bo'lsalaring kerak. Chunki menda yozuv chiqyapti. Yo'q, yo'q, yo'q. Davom etamiz. Demak, 3-chi misolga qaraydigan bo'lsak, 2-chi tabli determinant hisoblashganda, haligi qoida bo'yicha hisoblasak, 4 mana bu 4 bo'ladi, minus 6 minus 2 chiqadi. O'sha panel deymiz, kompyuter panellarida sizlarda o'sha belgilar bor. O'sha ortiqcha kerak bo'lmaganiga tegmasalaring, maqsadga muvofiq bo'ladi. Mana bu yerda mana Mirkamol Alijonov qo'lini ko'tardi deb menda yozuv chiqyapti-da. Mirkamol, savolingiz bormi sizda? Biror bir narsa demoqchimisiz? Yo'q, yo'q, hammasi joyida. Ha, bo'ldi, bo'lsin, davom etamiz. Demak, 4-chi bu yerda nimasi qiziq 3-chi misolni. Shunisi muhimki, determinantni qiymati har doim musbatdan bo'lavermas ekan, manfiy ham bo'lishi mumkin ekan. Qarang. Keyin determinantni elementlari har doim oddiy sonlar bo'lmas ekan, funksiya ham bo'lishi mumkin ekan. Mana shu bilan bu misollar bir-biridan farq qiladi. Xo'p, 4-chi misolga qarasangiz, bu yerda mana 10 kelib chiqyapti. 5-chi misolda, 5-chi misolda. E'tibor bersangiz, 5-chi misolda e'tibor bersangiz, bu yerda endi parametrlar qatnashyapti. Ya'ni parametrlar, harfiy ifodalar, ular turli xil qiymatlar qabul qilishi mumkin. O'zgarmas holatda bo'ladi, lekin turli xil qiymatlar. Demak, javobi ham nima chiqyapti? O'sha parametrik ko'rinishda kelib chiqyapti. Ya'ni bu yerda o'sha yuqorida aytilgan fikrni izohlashga misol bu yordam beradi. 2-chi ta'rif. Hop, endi 2-chi ta'rif qadri talabalar 3-chi ta'rifli determinantlarga taalluqli, 3-chi ta'rifli determinantlarga taalluqli. Demak, 9 ta sondan tashkil topgan va qandaydir son qiymatga ega bo'lgan mana bu ko'rinishdagi ifodaga 3-chi ta'rifli determinant deb ataladi. Demak, 9 ta sondan tashkil topgan va ma'lum bir qiymatga ega bo'lgan mana bunday ko'rinishdagi ifoda, demak, 3-chi ta'rifli determinant deb ataladi. Demak, umuman olganda 3-chi ta'rifli determinant bu o'zining son qiymati bilan aniqlanadi, demak uni qiymati son bir qiymatga teng deb qaraladi. Endi bu yerda e'tibor bersangiz, 3-chi tartibli determinantda nechta xat bo'lar ekan? 9 ta. Nechta satr bo'lar ekan? 3 ta. Bitta satr, ikkita satr, uchta satr. Nechta ustun bo'lar ekan? 3 ta. Birinchi ustun, ikkinchi, uchinchi. Demak, determinantni tartibi necha bo'lsa, o'shancha satr va o'shancha ustun bo'lar ekan. Bu bir. Ikkinchidan elementlar soni o'sha tartibini kvadratiga teng bo'lar ekan. Masalan, 3-chi tartibli determinantda 9 ta bo'lsa, 5-chi tartibli determinantda nechta xat bo'ladi? 25 ta. Nechta qator, nechta satr bo'ladi? 5 ta. Nechta ustun? 5 ta. Mana kimdir yozib chizib yubordi o'zi. O'sha chizmaylar shu narsa bilan, chunki bizga zarar bu. Shu yerda shu narsaga e'tibor berish kerakki, mana shu elementlar, mana shu elementlar. Demak, satr va ustunlarni biz bitta so'z bilan qator deb atasak, bizga gaplashishda qulay bo'ladi. Demak, bundan buyog'iga, mana shu matn gapirayotgan paytimizda qator degan so'zni ishlatamiz. Qator sifatida yoki satr yoki ustun tushuniladi. Tushunarlimi? Xo'p, endi mana 3-chi tartibda determinantni aytdik, qiymati bilan qiymati muhim. Qanaqa qilib uni qiymati hisoblanar ekan? 3-chi tartibli determinantni son qiymati quyidagicha aniqlanadi. Mana formula berilyapti. Demak, 3-chi tartibli determinantni son qiymatini aniqlashda mana bu 6 ta xat yoki 6 ta son bizga kerak bo'lar ekan. Bu har bir bu xatlarni har biri ko'paytmani tashkil qilar ekan, mana ko'paytma. 3 tasi musbat ishora bilan, 3 tasi manfiy ishora bilan bo'lar ekan. Demak, bular 3 tasi musbat, 3 tasi manfiy qanaqa bo'lyapti? Mana e'tibor bering. Demak, 3 ta musbati birinchisi bosh diagonal da turgan elementlarni ko'paytirar ekanmiz mana. Keyin unga parallel ko'rinishda turgan mana 1 2 2 3. Demak, 1 2 2 3 mana parallel ko'rinishda bo'lyapti. Keyin uni ruparada 3-chi bilan tutashtirilyapti. Ya'ni determinantlarni hisoblashni 3 burchak usuli ham deyiladi. Demak, parallelni oldik va ko'paytirdik mana. Mana bu xat kelib chiqdi. Keyingi 3-chi xatimiz mana bu bosh diagonalga parallel. Bu bilan bu va mana bu. Mana 3-chi xat kelib chiqdi. Demak, 3 ta musbat xati bo'lar ekan, mana shu men aytgan qoidalarni topilar ekan. Xo'p, keyingilari yana 3 ta manfiy bo'ladi. Manfiylarni birinchisi mana bu yordamchi diagonalda turgan elementlar ko'paytmasi. Demak, mana qarang, 3 u 1, 2 2, 1 u 3.
3'ü 1, 2, 2, 1, 3. Mana, minusdan. Keyingi hadimiz, mana shunga nima deydi? Paralel bo'ladi mana. Paralel 3 burchak usulini. Bunga paralel va 3'üdagi ruparasini tutashtiryapman. Mana buni skip. Bunisi mana bu unga paralel pastdan faqat. Paralel va bu yoqqa borgan. Buni endi nima qilish uchun sizlarga tushuntirish uchun mana bu yerda anaqamiz bor, nima deydi? Shakl, info gramma yoki infografika deymiz. Hozirgi til bilan faqat terminlar ishlatishyapti. Qaysilari 3-chi tab determinantda qaysi haddan musbat, qaysi hadlar manfiy bilan olinadi eslab qolish uchun. Mana bitta mavzu misoldan ko'rsataman. Mana. Mana shu infografika bizga o'sha sizga shu qoidani yodda saqlashga yordam beradi. Mana qarang. Mana bu yerda 3-chi tab determinant berilyapti. Nuqtalar o'sha hadlari. Masalan 9 ta mana hadi bor, elementi bor. Xo'p, bu nimaga teng ekan deylar? Mana shu yerdan hali 6 ta son chiqish kerak. 3 tasi musbat. Mana 3 tasi musbat ko'rsatilyapti. Mana ular plus bilan deb qo'yishimiz mumkin tepasiga. 3 ta ham qarang. Mana bu bosh diagonalda olingan hadlarni ko'paytmasa, keyinga parallel olasiz va 3'üdagi ruparasi bilan tutashtirasiz. 3 burchak hosil qilasiz. Bunisi keyin bunga parallel pastdan olasiz, ruparasi bilan tutashtirasiz, 3 burchak hosil bo'ladi. Demak, 2 ta 3 burchak va bitta bosh diagonal bilan mana shu tugunlarda joylashgan sonlarni ko'paytirsangiz, mana shu determinantni dastlabki musbat hadli 3 ta hadi hosil bo'ladi. Mana bular mana hozir qarab qaytib turib ko'rsataman. Mana bu 3 tasi mana. Mana bu 3 tasi hosil bo'ladi. Xo'p, endi manfiylarichi? Manfiylari o'sha aytganimizdek, mana yordamchi determinantda tugunlarni ko'paytirasiz, kimga parallel mana 3 yana 3 burchak, keyin bunga parallel 3 burchak. Bunda mana bu 3 ta mana bu hadlar hosil bo'ladi. Demak, mana bu 3 tasi musbat bilan, mana 3 ta manfiy bilan olinadi, shu bilan masala hal bo'ladi. Mana yoki men aytgan yo'l bilan eslab qolsa ham bo'ladi. Shu 6 ta sonni hisoblasangiz, 3-chi tab determinantning qiymati kelib chiqadi. Misol ko'raylik. Misol ko'raylik. Xo'p, mana 3-chi tartibda determinant berilgan, elementlari 1 2 3, 4 1 2, 5 3 2. Demak, 3 ta satri bor, 3 ta ustuni bor. Hamma satr va ustundagi elementlar musbat butun sonlar. Musbat butun sonlar. Lekin bu narsa bunday bo'lishi shart emas. Nollar bo'lishi mumkin elementlarning ichida, kasr sonlar bo'lishi mumkin, manfiy sonlar bo'lishi mumkin. Bu to'g'risida gapirib o'tdik. Hop, endi buni o'sha aytgan qoida bo'yicha hisoblaydigan bo'lsak, mana bosh diagonal turgan elementlari ko'paytirsa 2 chiqadi mana. Plus. Keyingisi hop, ana bu bosh diagonalni parallel. Mana parallel 4 3 va ruparasi olinadi mana. Demak, 36 bo'ladi. 4 ga 3 12, mana 36. Endi keyingi 3-chi hadimiz mana bunga parallel. Mana 2 2 va 5 bo'ladi. Bu 20 bo'ladi. Minusdan yordamchi diagonalni tugunlarda joylashgan 15 mana minus 15. Bunga parallel 16 mana minus 16. Unga parallel 6, mana minus 6. Endi arifmetikasini hisoblasak, demak javobi 21 kelib chiqar ekan. Buni qizil bilan yozyapti ekan, o'sha yozmagani ma'qul edi bizga, chunki xalaqit berib qolishi mumkin. Hop, endi ikkinchi misolga qaraymiz. Mana bu yerda e'tibor bersangiz, bu 9 ta had berilyapti, lekin ayrimlari buni ichida nima? Manfiy. Haligi qoida bilan ishlaymiz yana. Haligi qoida bilan ishlasak, demak bu yerda mana javob 63 kelib chiqyapti. Hop. Savollar yo'qmi hozircha? Alo, Domla. Aha. Qarang, agar iloji bo'lsa, mana shu 3-chi tartibli determinantda 1-chi bilan 2-chi ustun ko'chirib hisoblanadigani bor-ku? Ko'chirib hisoblanadigani bor-a? 2 ta ustun, boshdagi 2 ta ustunni ko'chirish. Ha. Ana yoniga qo'yib, anaqa diagonallar usuli-a? Ha, diagonal bosh diagonal bilan ele yordamchi diagonal bosh diagonallar qo'shilib, yordamchi diagonal ayriladi-ku? Ha, ha. Hop.
Şunu yam çün tarbu etsiz, ki en tortan çıtart bir determinant hem kod şuna ise işleydim, şuna ise hankin gitmek et çün tarbu etsiz aksi bileydi. Ha, tortan çıtart bir determinant o işleydim, ayta almayayım ben. Bunu koruş gerek, ben aslında bir tapsırıp, tortan çıtart bir determinant teşir koyuyorlar, o şey usul işleydim yok. Ben keçeyem şu savağı buladı, ben neyim de ettim. Tortan çıtart bir determinant o işleydim, ayta almayayım ben. Bunu teşir koruş gerek. Ha, lekin üçüncü tartı determinant o şey serious koydası değil mi? Serious koydası, yani o şey üstürlerde koşumcu yazıp sablasa diagonal usulü hem değil adı. O işleydi. Önerini ben ameliyat dersi de nakalama kupınca. Ameliyat dersi de tuhtayım ben münge. Çünkü ben bette hazır bu tosta yapırma yapan. Lekin saval bu genç ayet uçuşumuz mümkün. Mesela dilik bu şana sana üçüncü tartıfla determinante yaxşıra koruna deyindi. Mesela bana şunu sablasa için üçüncü sizden taşkarı yanıge şey ikkita üstün mana birinchi üstün bilan ikkinchi üstünni yonma-yon yozib chiqib, keyin uchta bir-biriga ikkita üstünni ko'chirib olishyapsiz. Ko'p ko'tirib, ha, yoki chalg'aydi, hozir uchburchakni chalg'ib ketishimda. Ikkita üstünni nima qilishimiz mumkin? Ko'chirib yoki bo'lsam, qatorlarni ham ko'chirib pastga yozishimiz mumkin, to'g'rimi? Shuna joyi ham bor-da. Nafaqat üstün, qatorlar mana bu satrlarni ham ko'chirish mumkin. Birinchi satrni tagiga, keyin ikkinchi satrni ham tagiga qilib, buni bunaqasiga ham cho'zib olish mumkin. O'shani ham o'sha qoida ishlaydi. Bu yerda yangilik umuman olganda qiymatlar bo'yicha yangilik yo'q, o'sha qiymatlar kelib chiqadi. U eslab qolishga, uni hisoblashga, eslab qolishga qulay usul xolos. Uni ba'zi adabiyotlarda serious usuli deyiladi, ba'zi adabiyotlarda diagonal usuli deyiladi. U to'g'ri shunaqa narsalar bor. Xo'p, endi 3-chi ta'rifga o'tamiz. Mana 4-chi tartibli determinant to'g'risida bu yerda gapirilyapti, demak qarang. 16 ta sondan tashkil topgan va qandaydir son qiymatga ega bo'lgan kvadrat ifodaga 4-chi tartibli determinant deyiladi. Demak, bu yerda e'tibor bersangiz, avvalo 4-chi tartibli determinantda 16 ta son deyilyapti. Demak, hali yuqorida aytilgan qoida bo'yicha ketyapti. Ya'ni tartibi qancha bo'lsa, o'sha tartibining kvadraticha anaqa bor ekan. Elementlari bor ekan. 16 ta sondan tashkil topgan. Va qiymati, demak, son bo'lgandan keyin qanday qiymatga ega bo'lgan 4-chi tartib determinant deyiladi. Xuddi shunga o'xshagan 5-chi, 6-chi tartib determinantlar ham shu kabi ta'rif bilan aniqlanadi. Umuman olganda, endi matematikada ko'pincha shu bir nechta nimalarni ko'rsatib, mana 4, 5 degandan keyin birdaniga n-chi tartibli determinant to'g'risida gapirish qulayroq bo'ladi, chunki n o'rniga ixtiyoriy musbat son olinsa, u bemalol ishlatilishi mumkin. Asliddin, siz bir narsa demoqchimisiz? Xo'p, davom etamiz. Demak, endi shuning uchun keling n-chi tartibli determinant to'g'risida gapiradigan bo'lsak, demak, bu yerda mana ta'rifni berish mumkin. Son qiymatga ega bo'lgan ushbu ko'rinishdagi kvadrat ifodaga n-chi tartibli determinant deyiladi. Demak, bu yerda nimaga e'tibor berish kerak n-chi tartibli determinantda? Uni n kvadratda miqdorda hadlari bor. N kvadrat miqdorda hadlari bor. Demak, n nechiga teng bo'lsa, o'shani kvadraticha hadlari bor. Undan tashqari uni n ta satri bor. N'ta üstünü var. Hamda mana shunaqangi n-chi tartibli determinantlarni belgilashda mana bu masalan umumiy holda mana elementlarni kichkina a bilan belgilasak, pastdagi indekslar bilan ishlatish qulay. Chunki o'sha indeks uni qaysi joyda joylashganligini bemalol ko'rsatadi. Masalan, mana A2N degani indeksga qarab qayerda joylashganini ko'raverasiz. Ikkinchi satr n-chi ustun. Ko'pincha shu anaqalarda determinantlar belgilayotgan paytda mana shu kichkina harf ishlatilgan element uchun kichkina harf ishlatilgan bo'lsa, mana shu elementni bosh harfi, masalan katta A, mana shu determinantni belgilash uchun ham ishlatiladi. Bu yerda DN deyilgan, mana bu elementlar qaysi harfda bo'lsa, o'shani bosh harf bilan belgilash ham qulay va ko'pincha joyda ishlatiladi. Endi savol tug'ilishi mumkin. Mana shu 4-chi tarif, masalan, tartibli determinant, 5-chi tartibli determinantlar qanday hisoblanadi? Mana bugun ham savol bo'ldi. Uni haligi yoniga ko'chirib yozib hisoblab chiqsak bo'ladimi deb. Endi men hozir shu savolga 4-chi uchun, 5-chi uchun javob bera olmayman, chunki uni tekshirib ko'rish kerak. Lekin umumiy uni 4-chi, 5-chi, 6-chi tartibli determinantlarni hisoblash yo'llari, umumiy yo'li bor. Umumiy yo'l to'g'risida gapirib o'taman. Odatda o'sha yuqori tartibli determinantlar quyi tartibli determinantlarga keltirib hisoblanadi. Masalan, 4-chi tartibli determinant 3-chi tartibli determinantga keltirib hisoblanadi. 5-chi tartibli, 6-chi tartibli determinantlar
ketma-ket pastga tushadi. Demak, 6-chi bo'lsa 5-chiga keltiriladi. Har bir 5-chi tartib determinant o'z navbatida 4-chiga keltiriladi va undan uni maqlash mumkin. 3-chiga chelak. 3-ni va 2-ni bilamiz, demak, uni bemalol hisoblashimiz mumkin. Endi quyidagi fikrlarni yana keltiraylik. O'sha yuqorida gapirib o'tdik, gorizontal joylashgan sonlar satrlarni, vertikal joylashgan sonlar esa ustunlar deyiladi yoki ustunlarni tashkil qiladi. Endi bu yerda birinchi indeksimiz i bo'lgan elementlar, birinchi indeksi i bo'lgan elementlar ikkinchi satr elementlari bo'ladi. İkinci indeksi j bo'lgan elementlar esa j ustun elementlari bo'ladi. Bu to'g'risida gapirdim men. Masalan, A3 to'r degani 3-chi satr 4-chi ustuna joylashgan element. Endi bosh diagonal elementlar to'g'risida gapirishimiz kerak. Demak, A1 A2 2 va hokazo AN N bo'lsa, mana shu elementlar bosh diagonal elementlar deyiladi yoki bosh diagonalda joylashgan. Determinantlarni son qiymatini topish, determinantni hisoblash deyiladi. Xo'p, endi qanday qilib masalan yuqori tartibli determinant quyi tartibli determinantga keltirib hisoblanadi. Buni o'zini qoidalari bor, qoidalari bor, formulalari bor. O'sha formulalarni o'rganish uchun biz hozir determinantlar xossalarini qarab chiqamiz. Chunki determinantlar xossalarini o'rgangandan keyin uni qanaqa qilib tartibini pasaytirish mumkinligi ham bu yerda bayon qilinadi, keltirib chiqadi. Determinantlar asosan 10 ta asosiy xossaga ega. Determinant asosan 10 ta asosiy xossasi mavjud. Shu xossalarni ko'rib chiqaylik. Xo'p, birinchi xossasi. Determinant satr elementlarini ustun. Ustun elementlarni satr qilib yozilsa, uni qiymati o'zgarmaydi. Demak, ixtiyoriy tartibda determinantda barcha satrlarni ustunlar qilib yorsak va aksincha ustundan satrlar qilib yozsak, uni qiymati o'zgarmas ekan. Demak, qanaqa bo'ladi? Masalan, birinchi, uchinchi tartibda determinant berganimizda, birinchi satrimiz birinchi ustun bo'lib qoladi. Keyingi boshqa yangi holat o'zgargan determinantda. İkinci satırımız ikinci üstün. Üçüncü satır üçüncü üstün. İki kere determinantın kıymeti bir kabul ederken. Bana misal şey aytilgan xossani nima deydi? Chizma anaqa grafik yordamida yoki chizma yordamida tushuntirishimiz infografika. Demek AB birinci satırda joylashgan, CD ikincide joylashgan. AB'ni nima qildik? Birinci üstünga aylantirdik. CD'ni ikinci üstünga aylantirdik. Mana bu determinant qiymati bilan bu determinant qiymati bir xil. Yoki umumiy bu umumiy holda bo'ldi. Sonlar bilan berilgan bo'lsa. Bu yerda nima qilinyapti? Bu yerda shuna qilinyaptiki, e'tibor bergan bo'lsangiz, xo'p, mana tak. Bir mana 1 2 3 satrimiz birinchi ustun bo'ldi mana. İkinci satrimiz ikinci ustun bo'ldi. Üçüncü üstünümüz, üçüncü satırımız, üçüncü üstün buldu. Demek bu nisbatan üstünler ve satırlar uzgargan var yani. Yani bunda satır bu geldi, bunda üstün güvelendi. Kıymetler bir hıl. İspatta kana kabul adı, hesablar çıkıp kuruş gerekirlesine. Bir hıl kep çıkardı. Hop, ikinci hossa gotamız. Demek eğer determinantın bitta satır elementleri nullardan ibaret bulsa, bunu determinant nolga teyin buladı. Demek agar biror-bir tartibli determinantda biror-bir qator elementlari faqat nollardan iborat bo'lsa, bilingki, bu determinant qiymati nol bo'ladi. Hisoblab o'tirishga hojat yo'q. Mana masalan bu yerda ikkinchi satr elementlari nol, demak qiymati nol. Mana bu yerda uchinchi ustun elementlari nol, demak nol bo'lyapti. Keyingi xossa. Determinantning ikki satri o'rni almashtirib yozilsa, ya'ni ikkita qatori o'rni almashtirilsa, hosil bo'lgan determinant qiymati dastlabki determinant qiymatiga qarama-qarshi ishorali son bo'ladi. Buni endi bu xossani sal boshqacharoq qilib, qulayroq qilib aytishim mumkin. Agarda berilgan determinantda ixtiyoriy ikkita qator o'rinlarni almashtirsak, buning natijasida determinantni ishorasi o'zgaradi. Demak, faqat ishora o'zgaradi. Ya'ni mana e'tibor bering, ikkinchi satr determinantda nima qilinyapti? Demak, AB birinchi satr edi, CD ikkinchi satr. O'rni almashtiryapmiz. AB mana ikkinchi satrga o'tib qoldi, CD birinchi satrga. Bu bilan buni o'rtasida farq ishora faqat, mana ishora o'zgardi.
Yoki mana bu 3-chi tartib determinant uchun ko'rilgan variant. 3-chi tartib determinant nima bo'ldi? 1-chi satr bilan 1-chi satr bilan 3-chi satr o'rin almashtirilyapti. Demak, 1-chi satr mana bu yerga keldi. 3-chi satrimiz, 3-chi satrimiz bu yerga o'tdi. Demak, nima bo'lyapti? Ishora faqat almashyapti. Faqat ishora almashyapti. Demak, 1-chi satr bilan 3-chisini almashtirib oldi. 4-chi xossamiz. Agarda determinant 2ta 1 satrga ega bo'lsa, bunda determinant qiymati 0 ga teng bo'ladi. Demak, mana e'tibor bering. 2-chi satr determinantda bular 1-chi satr va 2-chi satrlarimiz bu yerda nima bo'lyapti? Bir xil mana AB AB. Demak, ixtiyoriy 2ta qator elementlar bir xil bo'lsa, uni qiymati 0 bo'ladi. Javob 0 chiqyapti. Mana bu determinantni ham hisoblab o'tirmasdan agar shu xossasini bilganimiz 0 yozib qo'yishimiz mumkin. Agar bilmaganimiz edi, 6 ta hadni hisoblab o'tirardik. Nima uchun shunaqa bo'lyapti? Sababi 1-chi satr bilan 3-chi satr bir xil mana. 1 2 3 1 2 3. Demak, bir xilmi? Qiymat 0 bo'ladi. Shuni bilmasak, demak 6 ta hadni hisoblar edik. 5-chi xossa. Agar determinantni ixtiyoriy satr elementlari biror k songa ko'paytirilsa, bu holda determinant o'zi ham shu songa ko'paytiriladi. Demak, determinantni biror bir ixtiyoriy qator elementlarini biror k songa ko'paytirilsa, bu o'sha determinantni qiymatini k ga ko'paytirish bilan bir xil ekan. Ya'ni mana bu yerda misollar kelyapti. Ya'ni masalan qarang. Mana lambda ga ko'paytirsak, birinchi satrni mana o'zi berilganda ABCD deb beriladi o'zi. Bitta naqa berilgan. Determinant. Endi o'sha birinchi satrni lambda ga ko'paytirdik. Buning natijasi nima bo'ldi? Buning natijasi o'sha determinantni o'zini lambda ga ko'paytirganiga teng tushdi. Mana bu yerda ham ikkinchi satrni x ga ko'paytirdik. Natijada buni ko'paytirilganiga xos bo'lgan determinant mana shu determinantimiz bor-ku. O'sha determinantni qiymatini yana o'zini x ga ko'paytirilgani bilan teng bo'lyapti. Xo'p. Endi bu yerda mana shu xossani 5-chi xossani qadrli talabalar. Boshqacha ham talqin qilib, boshqa qilib ishlatsa ham bo'ladi. U qaysi ma'noda bo'ladi? U bunday deb atash mumkin. Agar determinantda biror bir ixtiyoriy qatorida umumiy ko'paytiruvchi bo'lsa, o'sha umumiy ko'paytiruvchini determinant belgisidan tashqariga chiqarish mumkin. Ana. O'sha g'oya o'sha, lekin boshqacha aytilyapti oxiridan, lekin bu amaliy jihatdan bizga foyda. Ya'ni mana faraz qiling, sizga determinant berilgan. 1-chi satrda umumiy ko'paytiruvchi lambda bor. Haligi aytilgan 5-chi xossaga ko'ra chiqarib yuborasiz. Qolgani mana o'zi turaveradi. Demak, mana undan chiqarib yuborsiz bilan qoladi, a bunga tegmaysiz, bu turaveradi. Bu yerda ham shunaqa. 2-chi satrda x ko'paytiruvchi bor. Chiqarib yubordingiz determinant belgisidan tashqariga. Qolganlari o'zgarmadi, 1-chi bilan 3-chi. 2-chidan x chiqqandan keyingi variant qoldi. Demak, buni bunday tushunsa ham bo'ladi. Bu ham juda qulay, chunki umumiy ko'paytiruvchini tashqariga chiqarib yuborsangiz, sonlar kichikroq bo'ladi, hisob kitob ham, demak, oson bo'ladi va kerakli bir xulosalar chiqarish osonlashadi. Mana masalan, mana shu determinantni hisoblash talab qilinsin, misol uchun deylik, albatta o'zini hisoblab qo'ysangiz ham bo'ladi, lekin hozirgi xossalarini qo'llayman deydigan bo'lsangiz, birinchi ustunda 5 bor umumiy ko'paytiruvchi chiqarib yuboramiz, ikkinchi ustunda 14 bor uni chiqarib yuboramiz. Demak, birinchisidan 5 chiqib ketsa 2 bilan 3 qoladi. İkincisidan 14 chiqsa 1 bilan 2 qoladi. Endi mana bular sonlar kichkina va ularni hisoblash osonroq. Bu yerda yana 70 bo'ladi, keyin bu yerda mana 1 bo'lib javob 4 chiqadi. Bu yerda birinchi ustundan 5 ni, ikkinchi ustundan 14 ni determinant tashqarisiga ko'paytirish sifatida chiqardik. Xo'p. Demak, tushunarli bo'layotgan bo'lishi kerak, sizlarga eshitilyapti hammasi, to'g'rimi? Davom etamiz. 6-chi xossa. 6-chi xossa. Agarda biror bir determinantda 2ta qator elementlari proporsional bo'lsa, bunda determinant qiymati 0 ga teng bo'ladi. Xo'p, ya'ni mana determinant berilgan bizga 2-chi tartib determinant ko'ryapsizlar, AB 1-chi satr, 2-chida mana shuni lambda ga ko'paytirilgan variant. Lambda A, lambda B. Ya'ni bular bir-biriga o'sha proporsionallik koeffitsiyentiga farq qiladi. Ya'ni 1-chi qatorni har bir adini elementini lambda ga ko'paytirdik, ikkinchi qator hosil bo'ldi. Shunda bu qatorlar qanaqa qatorlar deyiladi? Proporsional deyiladi. Endi mana shunaqa bo'lsa, buni qiymati 0 bo'lar ekan. Mana 0 bo'lar ekan. A bu qayerdan kelib chiqdi buni 0 ligiga? Bu oldingi xossadan foydalandik. Ya'ni
Bundan oldingi xosada nima deilganda, umumiy ko'paytiruvchi tashqariga chiqarish mumkin. Metallarni bo'lgach chiqarib yubordik. Chiqarib yubordik. Buni anaqalari, xatolari bir xil qoldi. AB, AB. Bundan oldingi 4-chi xosaga ko'ra bir xil elementni tashkil topsa, ikkita qator ular 0 bo'ladi. Natija nima chiqadi? Hisoblamasdan ham 0 yozish mumkin. Xuddi shu ishni mana bu 3-chi tabletni men taqsigan bo'laman. Agar e'tibor bersangiz, bu yerda 1 2 3 4 5 6 3 6 9 berilgan. Mana bu 3-chi qatorda 3 ko'paytiruvchi bor ekan. 3 6 9 tarkibida 3 bor. 3 ko'paytiruvchi, 3 ga bo'linadi ular. O'sha 3 ni chiqarib yuboramiz. Chiqarib yuboramiz. Qolganlari o'zgarmaydi elementlar. Faqat shunda 3 ketgandan keyin 1 2 3 qoladi. Endi qarasak, 1-chi satr bilan 3-chi satr nima bo'lib qoldi? Bir xil bo'lib qoldi. Xossa bor. Demak, xossa. O'shanga ko'ra, demak 4-chi xossaga ko'ra, demak bu yerda agar qatorni elementlar bir xil bo'lsa, determinant 0 bo'ladi, demak 0 kelib chiqyapti. Agarda shuni bilmasak, mana shuncha katta sonni hisob-kitob bilan shug'ullanishga to'g'ri kelar edi. Xo'p, endi 7-chi xossa quyidagicha. Agar biror-bir determinanti biror satr elementlari ikkita qo'shiluvchi yig'indisidan iborat bo'lsa, u holda bu determinant shunda ikkita determinant yig'indisiga teng bo'ladiki, yangi determinantlarni o'sha satrdan boshqa satrlari berilgan determinantni satrlarining biridir. Ya'ni bu biror bir determinantni qo'shiluvchi determinantlar shaklida yozishga doir xossa, 7-chi xossa. Mana masalan, faraz qilaylik, 2-chi tabda determinant berilgan va 1-chi satrimiz mana yig'indi, yig'indi shaklida yozilgan. Ya'ni 1-chi satr qo'shiluvchilardan iborat, ikkita yig'indi. Demak, buni determinant qiymati nimaga teng ekan? Ikkita determinantni yig'indisiga teng ekan. Bu determinantda 2-chi satrimiz o'zgarmas ekan. Har bir ikkalasida ham sd sd bo'lar ekan. Birinchi determinantni birinchi satrida mana qo'shiluvchilarning birinchisi bo'lar ekan. A va B. Ikkinchisida ikkinchisi x va y. X va y. Demak, bu yerda ko'ryapsiz, qo'shiluvchi ikkita qo'shiluvchi bo'lgani uchun ikkita qo'shiluvchi bo'lgani uchun determinantni ikkita determinant yig'indisi shaklida. Yoki 3-chi tartibli determinantlar bo'yicha qaraydigan bo'lsak, 3-chi tartibli determinant berilgan, 2-chi satri yig'indi shaklida. Qo'shiluvchi ikkitadan qo'shiluvchisi bor. Demak, buni ikkita determinant shaklida yozish mumkin. Shunda mana bu 1-chi satrdan 3-chi satr o'zgarmaydi ikkalasida mana. Faqat 2-chi satrda o'zgarish bo'ladi. Ya'ni birinchisi uchun determinant uchun mana shu qo'shiluvchilar birinchisi yoziladi 4 5 6, ikkinchisi uchun x y z. Natija mana shu ikkovini yig'indisi mana shunga teng bo'lar ekan. Natija shunga teng bo'lar ekan. Demak, agarda savol tug'ilishi mumkin, agar shu qo'shiluvchilar 3 ta bo'lsa-chi? 3 ta bo'lsa 3 ta qilib yozish mumkin. 3 ta bo'lsa 3 ta deb yozish mumkin. Bu bir masala. Ikkinchidan, agar biror bir qatorda to'liq bo'lmasa-chi shu qo'shiluvchilar, bunda bu ishni bajarib bo'lmaydi. E'tibor bersalaring, biror bir qator to'liq bo'lishi kerak-da. Masalan, qo'shiluvchimi, qo'shiluvchimi yig'indi ko'rinishda yozilish kerak. 3 ta bo'lsa 3 ta, 4 ta bo'lsa 4 ta qilib yozsa bo'ladi. 8-chi xossaga kelamiz. Endi 8-chi xossa muhim xossa, lekin hozir mana Zoom bizga vaqt beryapti, ishora beryapti, ozgina vaqtimiz qolyapti. Shuning uchun men hozir tashkiliy ikki og'iz gapiramanda, keyin konferensiyadan chiqib yana qaytib kelamiz-da, o'shanda fikrimizni davom ettiramiz. 8-chi xossaga to'xtadik. Qadrli talabalar, hozir mana Zoomdan 1 minutda vaqt ham qolgandan keyin chiqib ketamiz. Keyin shu anaqani o'zida 1-2 minut ichida qaytib yana qaytib kiramiz. Kimidir qandaydir tovush chiqyapti. Bilmayman qanaqa tovush. U bizga qiziq emas unchalik o'sha tovushlar. O'shaning uchun ovoz o'sha mikrofonlarni o'chirib qo'yinglar, chunki tashqarida gaplar, ishlar, jarayonlar bizga xalaqit bermasligi kerak-da. O'zi bir hafta bir marta ma'ruzada ko'rishamiz. Demak, hozir qaytarib aytaman. Hozir konferensiyani to'xtatib chiqaman. 1-2 minut, 1-2 daqiqada yana qaytib kiramiz. Yangi konferensiyani demak davom ettiramiz. Bu Zoomni talabi. Bu Zoomni talabi. Biz bunga bo'ysunishga majburmiz. Tushunarli, demak 8-chi o'sha xossadan davom ettiramiz. Thank you.